One ID tizimidan foydalanasizmi? Login yoki parolingizni unutdingizmi? Xavotirga o'rin yo'q, chunki uni tiklash juda oson. Bunda jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami va telefon raqami kerak bo'ladi xolos. Agar ro'yxatdan o'tish jarayonida tizim telefon raqamini sizga tegishli emas deb topsa, aloqa operatoriga murojaat etishga to'g'ri keladi. Endi esa login va parolni tiklash tartibi bilan tanishtiramiz. Buning uchun login yoki parolni unutdingizmi so'rovini tanlang. Shaxsiy identifikatsion raqam hamda telefon raqamingizni bexato kiriting. Telefoningizga SMS tarzida kelgan maxsus kodni bo'sh katakka yozing. Tasdiqlash muvaffaqiyatli yakunlansa, telefonga SMS tarzida yangi login va parol yuboriladi. Tabriklaymiz hurmatli foydalanuvchi. One ID olamga xush kelibsiz.